Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Toshkent-Krasnodar yo'nalishi bo'yicha avtobus qatnovlari yo'lga qo'yilgan. Toshkent-Krasnodar, Rostov-na-Dono, Volgograd, Saratov shaharlariga ketmoqchi bo'layotgan vatandoshlarimizga qulay va ishonchli avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodar orqali Krasnodarga yaqin bo'lgan Sochi, Anapa, Simferopol, Stavropol, Krim, Novorossiysk, Gelenjik shaharlariga hamda Rostov-na-Donoga yaqin bo'lgan Lugansk, Donetsk, Mariupol shaharlariga ham bizning avtobuslarimiz orqali yetib olsangiz bo'ladi. Hamda ushbu shaharlarda ishlab yurgan vatandoshlarimiz agar vatanga qaytmoqchi bo'lsangiz, bizning avtobuslarimiz orqali qaytishingiz mumkin. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Arqaga. Zang, ayollar bo'ldi. Bo'ldi, bu boshqasi sopida o'zgan bo'lishi mumkin. O'zi nasib tugansa bo'ldi, qolgan teng. Ha? Pas Воняет, просто когда кушает кто-то захочет. Это утро, айолда был. Да, можно, просто закушать, почему не воняет? Все колбасу что-то тащит, нет, за это воняет. Вам это удобство было, не нам, вам. Мы в Венезу едем, нам разницы нету. Когда воняет, неудобно друг другу. Максимум 2,5 там, 3 сутки. Таможни какой, посмотрим. Таможни там.